Man senga ovqat qil desam, qozonni qorasini o'ynab balo bor. Yuv. Qiziq-da. Qizig'i versin. Yuv tezroq. Oshxonada yuvasan. Voy, kuyovim молодец. Qizimni boshimda ko'tarib yuraman degandi. Хотя бы qo'lda ko'tarib yuribdi. Voy, молодец. Voy, ovqatni o'ziz qilyapsizmi? Ha? Kim qilsin boshqa? Menga bergan qizingizmi? Men aytyapti, bitirishiga menga berib yuborlaymi? Tuxum qovurish, suv qaynasa tagiga olib ketyapti. A, joyi chiqsa tekin ber degan-ku. Ammo tekinga olganim rost. Hozir. Qo'shni, yaxshimisiz? Bu xotiningizga aytsangiz bo'lmaydimi? Qizim uribdi-yu. Sal детский. Unaqa emasda, ko'zli qo'shni. Yur, bular ham katta bo'lib qolar, qizim. Xot Man sizga raqs tayyorlab keldim. Qanaqa raqs? Romantik. Ko'rsat. А я иду, гуляю по луне. 2005, 2006, 2007 o'zi eriga shunaqa katta qizidek ko'rinadi. Men o'zimni choldek his qilyapman, ketdim. 2007 yil uxlab qolsam bo'larkan. Fireball.